Брат, hech o'ylab ko'rganmisizlar, Yer sayyorasiga Oy urilib ketsa, nimalar ro'y bergan bo'lar edi? Hozir shuni birgalikda ko'ramiz. O'ng tarafga temperaturasini, yer средний temperaturasini qo'yib qo'yganman. Hozir Oy urilmasdan oldingi holati. Chap tarafda bo'lsa qancha vaqt u tutgani. Всё, birgalikda go guys, ko'ramiz hozir. Bular narsa hammaga qiziq bo'lsa kerak. Go. Yuboramiz, mana уже sekin Oy urilyapti yerga, urildi ham, mana nimalar ro'y berishini o'zinglar ko'rishinglar mumkin. Полностью взрыв, Oy parchalanib ketgan, yer полностью, mana adashmasam, oq bug'lanib ketdi menimcha, hamma suv. Hozir mana yonib turgan narsalar полный gaz bo'lsa kerak. Gazlarni yo'qotib qo'yib ko'ramiz hozir. Полный gazlarni yo'qotib qo'ysa, bizga yaxshiroq ko'rinish вид bergan bo'lar edi. Endi полностью suvlar bug'lanib ketdi, yer sayyorasida bug'lanib olib tashlasak ham bo'ladi hozir. Mana bug'larni olib tashlab ko'radigan bo'lsa, hozir mana shunaqa вид ga kelgan bo'lar edi. Qancha vaqtda? 1,5 soat ichida. 1,5 soat ichida. Hali mana atmosferadagi mana oyni parchalari hali yana tushishi kerak yerga tortish kuchidan adashmasam. Да, hammasi tushadi. Endi qarab turinglar, брат lar, 1,5-2 soat ichida xuddi mana shunaqa voqealar yuz bergan bo'lar ekan. Endi tezlashtirib ko'ramiz. Bug'larni qaytaramiz. Полный yer sayyorasidagi suvlar bug'lanib ketgan. Hozir endi 1-2 yil o'tkazib ko'ramiz. Vaqtga chap taraf pastda qarashinglar mumkin qancha vaqt o'tganini. Men vaqt tezlashtiraman hozir. Примерно bir yilcha o'tkazaylik, guys. Примерно bir yilcha o'tkazaylik, уже tezlashtiramiz. 2 oy o'tdi. Всё, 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 всё. 1,5 yildan keyin nima ko'rinishga kelgan bo'lar edi? Hamma oy parchalari всё yerga tushib bo'lib, mana shunaqa ko'rinishga kelgan bo'lar ekan. И плюс hozir bug'larni olib tashlaydigan bo'lsak, mana suvni ozgina qanchadir darajasi qaytgan yerga, bug'lanib yomg'ir bo'lib tushib bo'lgan, qanchadir darajasi hali ham atmosferada. Bundoq yoqib ko'rsam, mana полный atmosferada suv, mana shu adashmasam. Endi yana vaqtni tezlashtirib ko'ramiz. Bir 5-10 yil o'tkazib yuboraylik, nima ro'y bergan bo'lar edi. Temperaturaga ham qarab ketinglar, брат lar, qanaqa o'zgarishlarini. 3 yil o'tdi hozir, брат lar, уже почти suv полностью qaytib bo'ldi. Не, hali полностью qaytib bo'lmabdi, hali yana suv bor, yomg'irlar bo'lib tushadi, hali yana suv. Yer bo'lsa уже ancha sovib ketdi adashmasam, oldingidan ko'ra. Да, уже sovib mana muzlab ham bo'ldi. Hozir 8 yil o'tgandan keyin mana shunaqa xuddi mana shunaqa вид ga kelgan bo'lar ekan. Уже bu yerda yashash imkonsiz adashmasam. Unda shundoq ham yashab bo'lmasdi. Просто endi bu simulyator, nima bo'lishini ko'rish uchun, qiziqligi uchun bu narsa, брат lar. Ну, hammaga qiziq deb o'ylayman, брат lar, chunki menga bu narsa juda qiziq. Брат lar, mana Yer sayyorasi oxiri -98 ga yaqinlashib boryapti. Yana o'tkazib yuboramiz там примерно qanchadir vaqt. Всё, 30 yildan keyin mana qanaqa ko'rinishga kelgan bo'lar ekan. Vaqt тоже sekinlashtiramiz. Почти vaqt o'tmaydigan qilib qo'ysak ham, mana брат lar. И плюс, брат lar, yana shunaqa videolar ko'rmoqchi bo'lsangiz, bittadan like bosib ketish esdan chiqmasin.